2010 yil oktyabr oyida Kaliforniya shtatida sodir bo'lgan dahshatli qotillik barcha mahalliy aholini hayratga soldi. Tori va uning egizak singlisi Lili Bol 2007 yil sentyabr oyida AQShning Kaliforniya shtati San Diego shahrida tug'ilgan. O'sha paytda ularning ota-onalari Monica McCarrick va Michael Ball aynan shu joyda yashagandi. Er-xotinning munosabatlarida boshidanoq hamma narsa silliq emasdi. Bu ayniqsa ular o'rtasida 10 yillik yosh farqi bilan bog'liq edi. Ammo bundan tashqari Monika qonun tomonidan taqiqlangan muammolarga duch keldi. U o'zining giyohvandligi tufayli bir necha bor politsiya bilan to'qnash kelgan. Bundan tashqari ayol o'zini juda tajovuzkor tutdi. Shuning uchun u 2006 yilda oiladagi zo'ravonlik uchun hibsga olinadi va shartli qamoq jazosini oladi. U o'zini tajovuzkor tutishda davom etdi. Bu oilaviy munosabatlarning buzilishiga olib keldi. Er-xotin ajrashgandan so'ng Michael 2009 yilda sudga murojaat qildi. U egizaklarning to'liq vasiyligini olishni xohlardi. Ayni paytda esa Monika hayotining yangi bosqichi kelgandi. U boshqa erkak Robert Paulson bilan uchrashishni boshladi. Bu uning birinchi sevgilisi edi va ular 10 yildan ortiq muddat davomida tanish edilar. Ularning uzoq muddatli munosabatlari ijtimoiy tarmoqlar orqali boshlandi. 2009 yil Shukrona kunida Monika sobiq sevgilisi sahifasini ko'rib, unga xabar yozganida u javob berdi va ular dastlab do'st sifatida yaqindan muloqot qila boshladilar. Chunki Robert boshqa qiz Jill bilan munosabatda edi. Ammo 2010 yil aprel oyida dahshatli voqea yuz berdi. Robertning qiz do'sti uning qurolidan o'zini otib tashladi. Ma'lum bo'lishicha Robert Paulson qurolni yaxshi ko'rgan va uning uyida sovuq qurollarning butun bir to'plami bor edi. Ular samuroy qilichi va boshqa qurollarni o'z ichiga olardi. Jill esa qurollardan birini ishlatadi. Ushbu fojiadan so'ng eski do'sti Monika unga ayriliq azoblarini yengishga yordam berdi. Shunday qilib ular yaqinlashdilar va sevgi romantikasi boshlandi. 2010 yil may oyida ayol bolalari bilan mamlakatning nariga tomoni Pensilvaniya shtatiga ko'chib o'tadi. Ularning ishqiy munosabatlari tez rivojlandi va sevishganlar bir necha kundan keyin unashtirilishga qaror qilishdi. Monika juda xursand edi. Bu davrda u o'zining giyohvandlik odatlaridan uzoqlashgandi. U g'amxo'r ona bo'lib, stomatologiya klinikasida ma'mur bo'lib ishlagan. Shuningdek, qo'shimcha ta'lim ham olgan. Robertning o'zi ham baxtli edi. Ularning hayoti yaxshilanayotganga o'xshardi. Ammo bu hikoyaning baxtli yakuni emasdi. 2010 yil avgust oyida yangi oila Kaliforniyaga ko'chib o'tdi. O'sha paytda ular hali ham to'yga tayyorgarlik ko'rayotgan edilar. Ular Fairfieldda joylashgan turar joy majmuasida kvartira ijara olishdi. Monika qizlari uchun maktab qidirayotgandi. Shuningdek, stomatolog yordamchisi sifatida ishlash uchun litsenziya ham olgan. Robert unga hamma narsada yordam berdi va uni qo'llab-quvvatladi. Aynan o'sha paytda u butun oilani boqqan. Monikaning ikkala qizini kelajak bilan ta'minlashni istagani erkakda yaxshi ona deb ta'sirot uyg'otishga sabab bo'ldi va bu juda ta'sirli edi. Ayol yangi sevgilisiga hech qachon tajovuz qilmagan. Robert suratga olish jamoasida ishlagan. Uning ishi vaqti-vaqti bilan suratga olish uchun xizmat safarlariga borishni taqozo qilardi. Shu sababli u tez-tez u yoq-bu yoqqa ketib turardi. 2010 yil 9-sentyabrda Kaliforniyaga ko'chib o'tgandan taxminan bir oy o'tgach, erkak yana film suratga olish uchun Minnesotaga uzoq muddatli xizmat safariga chaqirildi va u ketishga majbur bo'ldi. Monika uning ketishidan juda xafa bo'ldi. Chunki u hali bunga ruhan tayyor emasdi. U ko'chib o'tish bilan bog'liq barcha muammolarni hal qilishga va ularning hayotini yaxshilashga ulgurmagandi. Ammo boshqa iloji yo'q edi. Monika esa Robertni suratga olish uchun qo'yib yuborishga majbur bo'ldi. Avvaliga hammasi yaxshi edi. Ammo taxminan u ketganidan 3 hafta o'tgach, Robert o'zgarishlarga e'tibor berishni boshladi. Bu davrda bo'lajak xotinining xatti-harakatlarida g'ayritabiiy odatlar namoyon bo'lgan.
u juda g'alat harakat qila boshladi. Monika Robertning ssenariysini topganini yozdi. Bu plyajda bolalarni ta'qib qilgan odam haqidagi dahshatli voqea edi. Uning yakunida hamma halok bo'ladi. Monika esa bu ssenariyni Robert atayin u va uning bolalari uchun yozgan deb hisoblagan va ular xavf ostida bo'lishi mumkin deb taxmin qilgan. Ammo bo'lajak er bularning barchasini rad etadi. Suhbat davomida ayol bu mavzuni bir necha bor ko'targan. Robertga avvalgi qiz do'sti uning aybi bilan vafot etganini ta'na qila boshladi. Monika o'sha paytda Robertning ayni paytda yangi sevgilisi borligiga ishongan va uning boshqa ayollar bilan munosabatlari avvalgi ayolning hayotiga zomin bo'lgan deb o'ylardi. Erkak Monikani tinchlantirish uchun soatlab telefonda gaplashar, u bilan yozishmalar olib borardi. Biroq bu yordam bermadi. Shundan so'ng ayol tanbeh va shubha uchun yangi sabablarni qidira boshladi. Ayolga u va bolalari ta'qib qilinayotgan va xavf ostida qolgandek tuyulardi. O'sha paytda u bilan gaplashgan ba'zi odamlar ayoldagi noodatiy kayfiyatni payqashgan. Suhbatlarning birida do'stlar Robertga u bilan ajrashishing kerak deb hazillashdi. Monika bo'lajak turmush o'rtog'ini doimo uyda ko'rishni xohlardi va shuning uchun uzoq safarlariga qarshi edi. Erkak uni tinchlantirardi. Minnesota shtatidagi sayohat va xizmat safari tez orada tugashi kerak edi. U uyiga qaytishni intiqlik bilan kutayotgandi. Biroq ketish arafasida Robertning boshlig'idan xabar keldi. Erkak yana 5-10 kun Alyaskada bo'lishi, ba'zi sahnalarni tasvirlarni to'ldirish kerak edi. Aynan o'sha yerda ular yetishmayotgan sahnalar uchun mukammal joyni topgandilar. U bu haqda Monikaga aytganda, ayol g'azablandi. U bo'lajak erini o'zi va bolalari oldiga qaytarish uchun bor kuchi bilan harakat qildi. Lekin Robert hech narsa qila olmadi. U ayoldan biroz kutishini va barcha qiyinchiliklarga dosh berishini iltimos qildi. Axir u yolg'iz emas va qarindoshlari unga yordam berishardi. Ushbu vaziyatda erkak bo'lajak xotin ruhiyatidagi beqaror holatlarni payqadi. Bu haqda unga do'stlari ham gapirishdi. 25-sentyabrda Monika do'sti Reginga murojaat qildi. U yozilgan ssenariy haqida gapirib, hayotidan tashvishda ekanligini bildirdi. Undagi qurbonlar men va farzandlarim deya uni ishontirishga urindi. Shu sababli u o'zi va farzandlariga zarar yetkazishlari mumkinligini, yo'qolgan taqdirda esa politsiyaga murojaat qilishlarini so'radi. O'sha kuni Monika do'sti Maritsaga xat yozdi. Unda oilasiga nisbatan xavotirini bildirgandi. Ayol yana o'zini xavfsiz his qilmasligini va bolalarga tahdid qilishlari mumkinligini tushuntiradi. Do'sti bunga dosh bera olmadi va Monikaga qo'ng'iroq qildi. Monika barcha shubhalari ssenariy bilan bog'liqligini aytdi. Unda bolalar bilan birga ayolni o'ldirish haqida batafsil ma'lumot berilganini ham takrorladi. Shunda do'sti uni tinchlantirdi va shu bois vaziyat iziga tushgandek tuyuldi. Ammo uzoq vaqtga emasdi bu. Maritsa keyingi qo'rqinchli xabarni 3 kundan keyin oldi. Unda Monika uning bolalarini o'g'irlab, o'zini o'ldirishlari mumkinligini ta'kidlagandi. Shuningdek, u Pamela ismli boshqa do'stiga ham murojaat qilgandi. Unga ham bo'lajak eri zarar yetkazmoqchi ekanligidan shikoyat qiladi. Monika o'zi va farzandlari xavfsizligidan jiddiy xavotirda edi. Ammo shu bilan birga u o'zining bu taxmini noto'g'ri bo'lib chiqishidan umid qilardi. Dugonasiga yana Monika, agar o'zi yoki bolalari yo'qolsa, bu holatda darhol politsiyaga murojaat qilishlari kerakligini ta'kidlaydi. Har safar shunday xavotirli xabarlar olganda va dugonasining qiyin vaziyatlarda yonida bo'lishni odat qilgan Pamela bu gal kela olmasligini, uzoq shaharda onasining uyida ziyofatda ekanligini bildiradi. Dugonalar o'rtasidagi muloqot Monikaning politsiyaga murojaat qilmoqchi bo'lganligi bilan yakunlandi. Unda Monika erkakning avvalgi sevgilisi Jillning o'z hayotiga qasd qilishida Robertning qo'li borligi haqidagi taxminni politsiyaga yetkazmoqchiligini bildirdi. O'z gumonlari sabab qo'rquvga tushgan Monika dugonasi Pamelaga shu kabi ko'plab xavotirli xabarlarni jo'natdi. Monika uzoq vaqtdan buyon stressdan ko'p aziyat chekardi. Bu uning ota-onasi, yaqinlari bilan ham bog'liq bo'lgan. Ushbu vaziyatda u o'zini juda nochor his qilgan. Muammolarni yolg'iz o'zi hal qilishga qiynalgan. Monika yaqinlarining yordamiga umid qilgandi. Ammo ularning barchasi munozarali edi.
Chunki oilaning tanishlari Robertning oilasi manfaati uchun ular hech narsaga zoriqmasligi uchun ko'p ishlashni bilishardi. Ular shuningdek Monikaning ozod bo'lishni xohlashi haqida gapirishardi. Chunki ayol yosh bo'lgani uchun bu dunyo abadiy emas deb hayotini sayohatlar, madaniy xortiqlar bilan o'tkazishni istashini yaxshi bilishardi. Monikani yaxshi biladigan odamlar u hamma narsani bo'rttirishga moyilligini ham tushunishardi. Bolalarning biologik otasi hali ham San Diegoda yashardi. U muntazam ravishda qizlarni o'zi bilan yashashga undar va Monikaga dam olish imkoniyatini berardi. U har doim ishonishi mumkin bo'lgan ko'plab do'stlari va qarindoshlari bilan aloqada bo'lgan. Los Angelesda Monikaning do'sti Pamela yashardi. Onasi va buvisi esa San Diegoda yashagan. Ayolning do'stlari va tanishlari Monikaning Pensilvaniyada o'zini ancha xotirjam tutganini ta'kidlashdi. Biroq u barcha do'stlari yashagan Kaliforniyada bo'lishi kerak edi. 2010 yil 29-sentyabrdan 4-oktyabrgacha Monika bolalari bilan San Diegoga, onasining uyiga jo'nab ketdi. Shuningdek, u onasiga topib olgan ssenariysi bo'lajak kuyovi tomonidan yozilgani, bularning barchasi uni juda qo'rqitayotganidan xavotirini bildirdi. Yosh ona shuningdek uyda saqlanadigan ko'plab qurollardan xavotirda edi. U Robert ularni bu qurol bilan o'ldirmoqchi bo'lgan deb gumon qiladi. Shuningdek, u onasi bilan yaqinlashib kelayotgan to'y haqidagi qo'rquvi va ishonchsizligini muhokama ham qiladi. Onasi esa uni tinchlantiradi. Keyinchalik Monika va uning qizlari to'y libosi tashvishi bilan ovora bo'lib ketishdi. Shunda uning kayfiyati butunlay o'zgarganga o'xshardi. Bo'lajak kelin baxt va quvonchi taftini atrofga taratdi. Hatto tanlagan kiyimining bir nechta fotosuratlarini ham oldi. Keyinchalik u qarindoshlariga yuborildi. Ular Monikaning otasi tomonidan buvisi Terri Fayga ham jo'natilgan. Monika bilan muntazam aloqada bo'lgan buvi tez-tez nabirasining yoniga tashrif buyurib, uni qo'llab-quvvatlab turgan. 11-oktyabr kuni Monika Terriga qo'ng'iroq qildi. U yana o'z xavotiridan shikoyat qildi. Qizlarini yo'qotishi mumkinligini, uning hayoti xavf ostidaligini bildirdi. Biroq buvisi bu suhbat davomida nevarasi o'zini g'alati tutganini payqadi. Agar ilgari u shunchaki rahim shafqat bilan unga yordam berish uchun kelgan bo'lsa, endi u g'alati gaplarni aytdi. Monika qarama-qarshi faktlarni aytib berdi va buvasining oqilona dalillariga kutilmagan tarzda javob qaytardi. Umuman olganda bu holat juda noodatiy tuyuldi. Axir Monika oilasiga yaqinroq yashash va eng yaxshi qulay joyni topish uchun mamlakatning yarmini kezib chiqqandi. U shuningdek Robertga turmushga chiqib, yangi turmush o'rtog'i va bolalari bilan yashashni xohlardi. Biroq u doimiy ravishda turmush o'rtog'ining chegaralanmagan ish grafigi va uning sevimli mashg'ulotlaridan shikoyat qilardi. U bo'lajak eridan qo'rqsa-da, u bilan turmush qurish uchun hamma narsani qilishda davom etdi. Ayni paytda sobiq turmush o'rtog'i ham taslim bo'lmadi va egizaklarni to'liq vasiylikka olishga harakat qildi. Roxana Paulson bu Robertning onasi. U bo'lajak kelinidan tobora ko'proq tashvishlanishni boshladi. O'g'li yo'qligida u ko'p bora Monikaning o'zini qandaydir g'alati tutayotgani va nazoratini yo'qotayotganiga guvoh bo'ldi. Ammo vaqt qancha ko'p o'tgan sari uning beqaror holati shunchalik ayonlashib boraverdi. Robertning onasi kelinini qo'llab-quvvatladi va unga kezi kelganda yordam berdi. Ba'zan qizlarini sayrga olib chiqar, aylantirar. Monika yaxshi va xotirjam dam olishi uchun imkon yaratib, uni yolg'iz qoldirardi. Bir kuni kechqurun Robert uyda yo'qligida, Monika hech qanday sababsiz ertalab soat 3:00 turdi va yig'lay boshladi. Robertning onasi shovqinni eshitib, nima bo'layotganini ko'rish uchun chiqdi. Monika ko'chada mashinasi yonida to'xtab turgan mashinani ko'rsatdi. U o'zini kimdir kuzatayotganiga aminligini bildirdi. Bu esa uning tashvishiga sabab bo'lgandi. Roxana o'g'lining bo'lajak turmush o'rtog'ini tinchlantira boshladi. Chunki ayol ushbu mashina egasi kimligini yaxshi bilardi. Bu uning qo'shnisiga tegishli bo'lib, ishdan kech qaytganligi uchun mashinani o'sha yerda qoldirganligini aytdi. Mashina egasining namunali oila a'zosi ekanligini va tashvishlanishiga hojat yo'qligini tushuntirdi. Biroq bu dalillar uning bo'lajak kelinini tinchlantirmadi. Monika qizlarini olib o'z uyiga ketdi va qaynonasining uyida o'zini xavfsiz his qilmasligi haqida gapirdi. Uyga borishi bilanoq u tinchlandi. Ertalab bo'lajak qaynonasiga endi o'zini yaxshi his qilayotgani haqida yozdi.
Shu kuni 2010-yil 11-oktyabrda u buvisi Terri bilan muloqot qilganida buvisi nabirasining xatti-harakatlarida yana g'alati ohangni ilg'adi. Monika yana Roxana bilan ham bog'landi. Peshindan keyin u yana qo'ng'iroq qildi va yetkazib berish xizmati kureri uning oldiga kelganini, u fitnada ishtirok etishi mumkinligiga ishonayotganini bildirdi. Roxana uni tinchlantirishga harakat qildi, ammo bu behuda edi. Shundan so'ng Monika onasi bilan bog'landi. Biroq bu vaqtda u ishda edi va u uzoq gapira olmadi. U qiziga ayni paytda vaqt ajrata olmasligini tushuntirdi va tinchlantirdi. Agar muhim gapi bo'lmasa, qo'ng'iroq qilib bezovta qilavermasligini aytdi. Shundan so'ng Monika hammasi yaxshi deb javob berdi va telefonni qo'ydi. Ertasi kuni 12-oktyabrda ertalab turar joy majmuasi menejerining yordamchi qizlari Monikaga mashinasini qayta tartibga keltirgan holda joylashtirishlarini aytmoqchi bo'lishdi. Chunki u mashinasini to'xtash joyida shundoqqina qoldirib ketgandi. Shuning uchun mashina bir vaqtning o'zida bir nechta kirish joylarini to'sib qo'ygandi. Menejer yordamchisi Monikaning uy eshigiga kelib taqillatganda, ayol qo'rquv tufayli eshikni ochishdan bosh tortdi. Biroq mashinani joyidan olish kerak edi. Shu sababli turar joy majmuasi xodimi ayolni mashinani qayta tartibga solish zarurligiga ishontirishda davom etdi. Eshik orqali uzoq davom etgan suhbatdan so'ng Monika nihoyat uni ochdi va mashinasini to'g'rilash uchun bordi. Bu vaqtda uning qizlari Tori va Lili bilan hammasi yaxshi ekanligini menejerning yordamchisi tasdiqlagandi. Shundan so'ng Monika ishxonasiga qo'ng'iroq qilib, bo'lajak to'y tashvishlari bilan ovora bo'lishini, go'zallik saloniga borishi va yangi soch turmagi qildirishini aytib, ogohlantirib qo'ydi. Shu vaqt ichida menejer qiz bilan suhbatlashayotganda bolalarning yig'layotgani eshitilgandi. Biroz vaqt o'tgach, Robert bo'lajak rafiqasi bilan telefon va matnli xabarlar orqali suhbatlashdi. Hamda erkak ayolning jo'natgan xabarlari mutlaqo nomuvofiq ekanligini ta'kidladi. Suhbat davomida dialogga noo'rin iqtiboslarni kiritgandi ayol. Xabarda quyonlar abadiy qolsin degan matn jo'natdi. Robert buni Monikaning sobiq turmush o'rtog'i bu davrda bolalarning vasiyligini olish uchun qattiq kurashayotganligini o'ylab, bu gaplar ushbu vaziyatning bir tafsifi deb hisobladi. Bu davrda sud ularning biologik otasi foydasiga to'liq vasiylikni berishi, Lili va Tori haqiqatan ham Monikadan olib qo'yilishi mumkin edi. Bunga Monikaning o'tmishi, taqiqlangan moddalar iste'moli va ruhiy salomatligi bilan bog'liq muammolari sabab edi. Monika hattoki onalik huquqidan mahrum etilishi ham hech gap emasdi. Shularni xayoldan o'tkazgan Robert ish bilan band bo'lganligi sababli bu xabarga unchalik ahamiyat bermadi. O'sha kuni kechqurun bo'lajak turmush o'rtoqlar telefon orqali muloqot qilishdi. Monika deyarli nomuvofiq gapirardi. Bu vaqtda u kvartirada yugurayotganga o'xshardi. Shovqin juda baland edi. Robert trubkani bir necha marta qo'yib qo'ydi, lekin darhol qo'ng'iroq qildi. Shundan so'ng Monika bo'lajak eriga sodir bo'lgan baxtsiz hodisa haqida nimalardir dedi. Monika aniq nima haqida gapirayotgani erkakka umuman tushunarsiz edi. U yana takrorladi: "Agar Tori va Lili bo'lsa, hammasi yaxshi bo'lardi", dedi va qizlar bilan olov yoqmoqchi ekanligini qo'shimcha qildi. Robertning trubkasida darhol o't o'chiruvchi mashina signali eshitildi. Shuningdek, u ayolning qichqirig'ini ham aniq eshitdi. Va keyin yana aloqa keskin uzildi. Bundan xavotirga tushgan Robert Monikaga bir necha bor qo'ng'iroq qilishga urindi. Biroq hech kim javob bermadi. Keyin u politsiya bilan bog'landi va uyini tekshirish uchun kelishlarini iltimos qildi. Bularning barchasi qandaydir dahshatli tush kabi tuyuldi. Ammo bu vaqtda erkak voqea sodir bo'lgan joydan uzoqda edi va shu bois u sodir bo'layotgan voqealar nafaqat aql idrokdan, balki insoniylik chegarasidan ham oshib ketganini bilmasdi. Ma'lum bo'lishicha onasi qizlarini baland stullarga bog'lab qo'ygan. Keyin u bo'lajak turmush o'rtog'ining kabineti devoriga ilingan samuray qilichini olib, uning yordamida egizaklarni g'azab bilan qiynoqqa sola boshlagan va oxir-oqibat ularning hayotiga nuqta qo'ygan. Bir necha daqiqada bolalar bilan shunday muomala qilgan ayol shafqatsizlarcha egizaklarning jasadlari va kvartiraning old eshigini yoqib yuborgan. O'sha paytda bolalar qarshilik ko'rsata olmadilar. Ularning qichqirig'i tez to'xtadi. Qo'shnilar bolalarning faqat qisqa qichqirig'ini va ozgina shovqinini eshitishdi xolos. Bu hech kimni
shubha tug'dirmadi. Yong'in signali yoqilganda juda kech edi. Qutqaruv xizmati ham pastdan qo'shnini chaqirdi. Derazadan tutun chiqayotganini ko'rgan erkak yuqoriga yugurdi va ichkariga kirish uchun old eshikni tepdi. Keyin u tap tortmasdan derazadan ichkariga kirishga urindi. Monikaning uyi 3-chi qavatda edi. Shunday bo'lsa-da, qo'shni unga yetib borishga va ichkariga kirishga muvaffaq bo'ldi. U yerda qalin tutun bor edi va hech narsa ko'rinmasdi. Erkak bolalar o'ldirilgan xonaga zo'rg'a kirdi. Bu yer qonga botgandi. Yerda qotillik quroli bo'lgan qilich ham yotardi. Ammo endi 3 yoshli qizlarga yordam berish uchun kech bo'lgandi. Shu bois qo'shni hech narsa qila olmadi. Bu vaqtga kelib qutqaruvchilar kelishdi. Lekin ular ham yong'inga qarshi kurashni boshlash uchun darhol ichkariga kira olmadilar. Old eshik yonida yonayotgan bolalarning jasadlari ularga to'sqinlik qilgandi. Tinimsiz urinishlardan so'ng ular ichkariga kirishga muvaffaq bo'ldilar. Butun xonalar tutun ichida edi. Old eshikning yon tomonidagi oshxonada ham olov bor edi. Tutun batamom o'chirilganda qutqaruvchilar bolalarning qonli jasadlarini topdilar. Politsiyachilar Monikaning o'zini oshxonada ekanligini aniqladilar. U hushidan ketgan va bir nechta jiddiy jarohatlar olgandi. Ehtimol bu jarohatlarni u o'ziga o'zi yetkazgandir. Og'ir ahvolda bo'lgan ayol shoshilinch ravishda tibbiy markazga yetkazildi. Uning bo'ynida va qo'llarida yaralar bor edi. Bir nechta barmoqlari kesilgandi. U oyog'iga ham kesish bilan bog'liq jarohatlarni yetkazgan. Undagi har bir to'piq shikastlangan va kesishdan keyingi chuqur yaralar bor edi. Kvartirada tintuv paytida ko'plab sovuq qurollar ham topilgan. Masalan, ish stoli tortmasida miltiq, shuningdek ko'plab jangovar patronlar mavjud edi. Politsiyachilar yo'lakda qilich va zajgalkani, o't oldirgichni topdilar. Monika yoqib yuborgan ikkita baland stulga qon tekkan bo'lib, u teskari o'girilgandi. Idishlar yerda sochilib ketganligi sababli qotillik paytida bolalar ovqatlanayotgandek tuyuldi. Shuningdek, ularning oldida multfilm qo'yilgan noutbuk turardi. Butun oshxona stoli ham qon bilan belangandi. Bundan tashqari, oshxona rakvinasidagi jumrakdan suv oqib, unga to'kilgan qonlarni yuvayotgandek edi. Autopsiya tekshiruvi paytida terida ko'plab jarohatlar topildi. Yuzida 11 ta kesilgan yaralar, bo'ynining old qismida ayniqsa chuqur shikastlanishlar bo'lgan. Ko'krakda esa 9 ta sayyoz kesilgan zarbalar topildi. Shuningdek, ko'kragiga pichoq bilan 2 ta zarba berilgan bo'lib, ulardan biri yengil edi. Ikkinchisi esa yurakni teshib o'tgandi. Lili ham ko'plab jarohatlar olgan, yuz va bo'yniga 5 ta kesish zarbasi, ko'kragiga esa 9 ta zarba berilgandi. Yana bir kuchli zarba deyarli boshini kesib tashlagandi. Ushbu jarohat fonida uning arteriyasi kesib tashlangan. Eng muhimi, bolalarning qo'llari shikastlangan. Egzaklar umidsiz qarshilik ko'rsatgan bo'lsalarda, tahlillar ularning tutun yutganini tasdiqlamadi. O'pkasi toza edi. Demak, yong'in boshlanganda ular allaqachon o'ldirilgan edilar. Qizlarning o'ldirilishi, sodir etilgan shafqatsizlik bu ishda ishtirok etayotgan barcha mutaxassislarni hayratda qoldirdi. Kasalxonadan chiqqandan so'ng 27 yoshli Monika hibsga olingan va ikkita qotillikda ayblangan. 2010 yil 26-oktyabrda sudda dalillarni yo'q qilish va tergovni chalkashtirib yuborishga urinish holatlari kuzatildi. Bundan tashqari, Monika nogironlar aravachasiga bog'langan holda paydo bo'ldi. U aqldan ozganligi sababli sodir etilgan jinoyatda aybini tan olmadi. Shuning uchun u psixiatriya ekspertizasiga yuborildi. 2010 yil oktyabrdan 2011 yil iyungacha bo'lgan davrda qamoqxona psixiatrlaridan biri sudlanuvchi bilan 10 martadan ko'proq uchrashdi. U taxminan 20 soatlik munozaralarni o'tkazdi. Ko'plab psixologik testlar o'tkazildi. Monika bilan bog'liq tibbiy hujjatlar bilan tanishdi. Shuningdek, uning yaqinlari bilan suhbatlashdi. Va natijada uning 14 yoshida u allaqachon shunga o'xshash xatti-harakatlarni namoyon qilgani aniqlandi. U ruhiy jarohat olgandi. O'sha paytda o'spiringa diqqat yetishmasligi buzilishining shakllaridan biri tashxisi qo'yilgandi. Unga kasallikni yengishga yordam beradigan dori buyurilgan, biroq u davolanishni oxiriga yetkazmagandi va keyinchalik u noqonuniy moddalarni iste'mol qila boshlagan. Bularning barchasi bipolar bo'zuqlikka olib keldi. Ayblanuvchining so'zlariga ko'ra, u 12 yoshida spirtli ichimliklar ichishni boshlagan. Taxminan 14 yoshdan boshlab sigaret chekishga kirishgan. Bu oxir-oqibat uni giyohvandlikka olib keldi. 18 yoshida taqiqlangan moddalar iste'moliga o'tdi.
Shunday qilib 2003-2005 yillar oralig'ida Monikaga depressiya tashxisi qo'yilgan. Bu vaqtda u San Diegoda yashagan va malakali psixiatr yordamini oldi. Ma'lum bo'lishicha, Robert ketgandan keyin u yana taqiqlangan moddalar iste'moliga bog'lanib qolgan va 2010 yil sentyabr hamda oktyabr oylari davomida Monika ularni ko'p miqdorda muntazam qabul qilgan. Ayol og'ir qaramlik girdobiga tushadi. U psixiatr bilan suhbatda jinoyatdan 4 kun oldin ham og'ir intoksikatsiya holatida bo'lganini tan oladi. Monika shifokorga uning bu qaramligi bolalar bilan muloqotga xalaqat berayotganidan bir necha bor shikoyat qilgan. Natijada ular unga yuk bo'lishdi va u bolalardan xalos bo'lishga harakat qildi. Biroq psixiatr Monikani nafaqat noqonuniy moddalar jinoyatga undaganini ta'kidladi, balki fojianing so'nggi kunlarida u xayoliy g'oyalar ta'siri ostida ham bo'lgandi. Ya'ni bu sudlanuvchi tomonidan ta'qib qilinishining paranoyasi. U qizlarini sobiq eri va qaynonasi olib ketishini va ularni abadiy qiynoqqa solishini gumon qilardi. Qolaversa, Robert tomonidan yozilgan hikoya uni yanada vahimaga solgan. Bundan tashqari, u hammadan, hattoki iltib berish kuryeridan ham gumon qilgan. Monika qamoqdagi psixiatrga Robert tomonidan yozilgan ssenariyda barchasi aniq yozilganligini aytdi. Turli odamlar kelib, qizlarini qullikka olib borishga harakat qilishlariga, hayotidagi har bir xatti-harakat va xabar voqelik uning uchun bir belgi ekanligiga amin bo'lganligini ma'lum qildi. Masalan, qizlaridan biri kasal bo'lib qolganida, onasi bola ataylab zaharlangan deb Roxanaga ishonch bilan da'vo qildi. Robertning xabari esa uning uchun eng katta zarba bo'ldi. Robert uyga qaytish o'rniga tasvirga olish ishlari cho'zilishini va Alyaskaga borishi kerakligini aytganda, Monika bu belgi ekanligiga amin bo'lgandi. Ha, endi mening bolalarim qullikka mahkum deya o'ylagan u. Ayol o'z xayolida kechayotgan shubha va gumonlardan, sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xavfdan egizaklarni qutqarish uchun tobora umidsiz bo'lib borar va aql bovar qilmaydigan harakatlarni amalga oshirardi. U qizlarni boshqalarga berib qo'yishdan qo'rqardi. Ammo agar u bolalarni bo'lajak erining tahdidlaridan qutqarsa ham, sobiq turmush o'rtog'ining ularni tortib olishidan cho'chirdi. Ya'ni u sud qarori bilan bolalarga nisbatan to'liq vasiylikni olsa, u qizlarni yo'qotishi turgan gap edi. Mana shunday yomon xayollar, shubha va gumonlar natijasida qizlarini o'ldirish kerak degan xulosaga keldi va norasidalar hayotiga zomon bo'ldi. Keyin esa u o'zini ham o'ldirishga harakat qildi. Shu bois kvartirani yoqib yuborgan. Ushbu paytda sodir etgan ishlari uning barcha fikrlari va harakatlari aqli raso odamnikidek ekanligini ko'rsatdi. Masalan, u eshikni darhol ochilmasligi uchun qanday qilib ko'tarib olish haqida o'yladi va bolalar o'ldirilganidan keyin voqea izlarini yashirish uchun kvartirada yong'in keltirib chiqardi. Boshqa bir psixiatr jinoyatchi bilan muloqot natijasida u o'z harakatlariga javob bermasligini tushundi. Uning fikricha, Monika bolalarni go'yoki kutilajak xavfdan qutqaryapman deb hisoblagan. Ular shafqatsizlarcha o'ldirilganda, u o'z harakatlarining huquqiy tomonini tushunmagan. Unga psixoz, shizofreniya, spektrning buzilishi tashxisi qo'yildi va keyin antipsixotiklar va antidepressantlar buyurildi. 2011 yil 25 oktyabrda Monika qamoqxona panjara ortida bo'lganida, u yuzta kamerniklardan biriga boshdagi ovozlarni eshitganini aytib berdi. Noyabrga kelib u paranoid fikrlardan azob chekishni boshladi. Goyonga 2012 yil aprel oyida hujum qilishlari mumkinligini, qamoqxonada dozani oshirib yuborgani va taqiqlangan moddalarni olganini da'vo qildi. Qamoqxona qo'riqchilari esa Monika kuniga 12 stakangacha kofe ichishini aytishdi va bu uning ahvolini yanada yomonlashtirdi. Ushbu bolalar qotili bilan aloqada bo'lgan barcha soqchilar uning o'zida emasligini aytishardi. Ayol qamoqxonadagi to'dalar tomonidan amalga oshirilishi mumkin bo'lgan suiqasdan shikoyat qilgan. U muntazam ravishda shifokorlar va qamoqxonaning boshqa mutaxassislari bilan muloqot qilishga intilgan. Ularga sichil va ba'zan aniq, ba'zan yolg'on ma'lumot berardi. Fikrlari va xayollarida beqarorlik bo'lardi muntazam. Ularning barchasi qamoqxonada taqiqlangan moddalarni olish yo'lini topgandan keyin sezilarli darajada yomonlashdi. Psixiatrik tekshiruvlar uchun sud jarayonlari juda uzoq davom etdi va juda chalkash bo'lib chiqdi. Sud jarayonida bolalarning biologik otasi ishtirok etdi va sudlanuvchiga rahim shafqat ko'rsatmasliklarini so'radi. Tegishli qaror qabul qilish endi hakamlar hay'atida qoldi. Sud hay'ati bir necha soatlik muhokamadan so'ng Monika 3 yoshli bolalarni ongli ravishda o'ldirgan degan
xulosaga keldi. 2012-yil 15-iyun kuni u birinchi darajali va ikki tomonlama qotillikda aybdor deb topildi. Qotil hukm e'lon qilingandan so'ng yig'lab yubordi. O'sha yilning 3-oktyabrida u sudga murojaat qildi. Monika hamma uchun, hammasi yaxshi bo'lishi uchun ibodat qilayotganini da'vo qildi. Ammo uning ahvoli yanada yomonlashardi. Ayol qizlarini hamma narsadan ko'proq yaxshi ko'rishini aytdi. Ayblanuvchining onasi ham sudga murojaat qildi. Ayol qizining qiyin kechgan bolaligini tasvirlab berdi. U bolaligidan jiddiy ruhiy muammolarga duch kelganini ta'kidladi. U qamoqxonada emas, tegishli ixtisoslashtirilgan klinikada davolanish kerak dedi u. Shunday qilib Monika o'lim jazosiga munosib ko'rildi. Biroq sudya uni shartli ravishda ozod qilish huquqsiz umrbodlik qamoq jazosiga hukm qildi. Monika Kaliforniya qamoqxonasida jazo muddatini o'tamoqda. U bir necha bor hukm ustidan shikoyat qilishga urindi. 2019-yil 22-avgustda internetda Monikaning hukmini bekor qilish uchun munozara boshlandi. Bu Kaliforniya shtati gubernatoriga ham yetkazildi. Murojaatlarda aytilishicha, psixiatriya sohasidagi deyarli barcha mutaxassislar ish materiallari bilan tanishganlardan so'ng, ayolning jinoyat sodir etilgan paytda o'z harakatlarini tushunmaganiga amin bo'lganlar. Shu sababli unga tayinlangan jazoni yengillashtirish zarurligi bildirilgan. Biroq hozirgi paytda uni faqat 144 kishi imzolagan. Bu esa Monikaning jazosini yengillashtirish uchun yetarli emas. Demak, qotil panjara ortida qoladi. Jinoyat olami kanali orqali e'tiboringizga havola etilayotgan har bir hikoya hayotiy voqealarga asoslangan bo'lib, u dunyoning turli burchaklarida sodir etilgan qonundan tashqaridagi qilmishlar, jinoyatlar, ayanchli qismatlardan so'z ochadi. Biz ushbu hikoyalarni kimnidir jinoyatlarga chorlash maqsadida emas, aksincha, odamlar hushyorligini oshirish, har qanday jinoyatga jazoning muqarrarligini, noo'rin xatti-harakatlar yillar o'tsa-da fosh etilishini eslatish uchun taqdim etmoqdamiz. Ogoh bo'ling.